Tez fırsatta shifoxona qurish ishlari jadallik bilan boshlab yuborildi. Ulardan birining manzili sifatida Toshkent viloyatining so'lim go'shalaridan biri tanlandiki, bu yerning manzarasi iqlimining o'zi ham kishi qalbiga har qanday dardni yengudek ishonch beradi. Ayni paytda ko'rib turganingizdek, hayot uchun zarur bo'lgan kommunikatsiya tarmoqlarini tortish ishlari ham parallel olib borilmoqda. Gaz, suv, elektr energiyasi yetkazuvchi liniyalar tortilyapti. Mutaxassislar har bir ishni va maslahat olib boryapti. Vazifa aniq, masala jiddiy. Tez orada charter reyslar orqali xorijdan yurtimizga yetib kelgan yurtdoshlarimizning navbatdagi guruhi mana shu yerga joylashtiriladi. Muhtaram prezidentimizning koronavirusni tarqalib ketishini oldini olish maqsadida bergan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida tezkorlik bilan ishga kirishdik. Toshkent viloyatida Toshkent shahridan 25 km uzoqlikda bo'lgan hududni 53 gektarini karantin hududini qurish boshladik. Bu yerda karantin hudud tashkil qilinadi. Bu juda tez fursatda barpo etiladi. Mana hozir mana shu 4tasi uchun tayyor bo'lyapti bizda. Birinchisi mana 500 tagi uchun bugun kechqurun konteynerlar keladi. Bugun uchun 500 tani kechqurun konteynerni qabul qilamiz. Va mana konteyner kelishi bilan biz tegini tayyorlab kelyapmiz. Shunday qilib olib tushib, mana mana shugacha olib tushamiz. Bu har bitta lot ishda samolyotga mo'ljallangan. Atrofida har bitta qator atrofida yo'llari bor. Ko'rayotganingizdek, mana shu yo'l. Bu obsluzhivaniyega, bu ani villalar bor-ku. Xuddi shunaqa chet elda villalar qilgandagi usloviy yaratilyapti. Ikkita bemor bittadan uyda, hamma bilishi kerakda, bu yerda kasal chiqib ketib, kasal bu yerda saqlanmaydi. Mamutga alohida bolnitsa quriladi. Bu yerdan kasal chiqsa, bu yerga olib kelinadi. Orada sanitarniy zona bor. Bu yoqqa kasal o'tmaydi. Buni orasidagi rasta yana ham 150 metr. Karantin hududida mazmunli dam olish imkoniyati ham yaratiladi. Xonalarga televizor, issiq va sovuq suv, isitish va sovutish moslamalari va yana qo'shimcha zarur infratuzilma yaratiladi. Oziq-ovqat masalasida oshxonada catering xizmati yo'lga qo'yiladi. Mabodo kelganlar orasida 14 kunlik karantin muddati ichida kasallik belgilari topilsa, ular shu yerda yonma-yon qad ko'taradigan shifoxonada davolanadi. Xitoy bunday shifoxonani 10 kun ichida qurgan bo'lsa, bizning quruvchilarimiz 5 kunda barpo etishni rejalashtirgan. Ana shunday pandemiyani biz birgalikda yengib o'tamiz. Tezkorlikda qurilayotgan karantin qurilishida ishtirok etmoqdamiz. Hissa qo'shganimizdan juda ham baxtiyormiz. Biz kecha kunduz ishlayotgan bo'lsak ham mana shu xalqimizning osoyishtaligi uchun harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Intizom bor joyda natija bor. Ishchilarning qoblarini vaqti-vaqti bilan almashtirib turishibdi. Issiq ovqat bilan ta'minlangan. Quruvchilarning kayfiyati a'lo darajada. Sovuqli ishga o'zimizni hissamizni qo'shayotganimizdan juda ham xursandmiz. Bu yerda yer ishlari amalga oshirilyapti. 1600 ta konteyner bu yoqqa joylashtiriladi. Mani brigadamda hozir 100 kishidan ortiq odam ishlaydi. Quruvchilarga sharoitlar, yotish joylari, ovqatlanish masalalari hammasi joyida. Ko'pga kelgan sinov xalqimizning azaliy insoniy qadriyatlarini namoyon qilmoqda. 2 kundan so'ng tasavvur qila olasizmi? Hudud mana bunday ko'rinishda bo'ladi.